endi hozir mana boshlanyapti bu narsa. Chirchiqda ham men deputat bo'lib saylanganimda deputatlarning hech qanaqa bir hurmati yo'q edi. Keyin prokuratura xodimiga aytdimki, balkim sizdan deputatdan beri to'rttasidan pora olgandirsiz. Oxiri balkim bolani o'ldirgandirsan, bolani organlarini sotib olgandirsan dedi. Ming afsus, deputatlar maqomi to'g'risidagi qonunlarimiz ishlamayapti. Assalomu alaykum, Effektuz axborot agentligi aziz kuzatuvchilari. Biz ayni damda Toshkent viloyati Chirchiq shahar mahalliy kengash deputati To'laganov Jahongir aka bilan suhbat olib bormoqchimiz. Suhbatning asosiy mazmuni shundan iboratki, xabaringiz bor, shu kunlarda u deputatning daxlsizligiga tajovuz, bu deputatning daxlsizligiga tajovuz degan so'zlar juda ko'p bor quloqimizga chalinyapti. Shu borada qisqachagina Jahongir aka bilan suhbatlashamiz va mana shu Chirchiq shahrida bo'layotgan o'zgarishlar va deputatlarning faoliyati haqida to'xtalib o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Ana ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib guvohi bo'ldik. Effektuz axborot agentligining saytida ham bu haqida yoritildi. Sizni mana shu uyingizga bostirib kirishganligi, ichki ishlar xodimlari va boshqa ko'plab muammolar yuzasidan. O'zingizni tanishtirib, salomlashib boshlasak bir boshdan. Assalomu alaykum. Men xalq deputatlari Chirchiq shahar kengashi deputati Jahongir To'laganovman. Siz o'sha menga nisbatan bo'layotgan xatti-harakatlarni ijtimoiy tarmoqlarda yoritib boraman. Sababi o'zimni qanaqadir himoya qilish uchun. Juda ham bir deputatlik faoliyatimga bog'liq bo'lgan bosimli bo'layotganini shuni sezdim, uni bilib turibman. O'shaning uchun men o'zimni himoya qilishga mashina yo'l bilan himoya qilishga nima deydi? Yo'naldim-da. Mana hozir mana shu oxirgi yillar davomida muhtaram yurtboshimiz tomonidan deputatlarning faolligiga turtki berildi va mana shu oxirgi saylovdan so'ng deputatlar anchagina jonlandi. Va bu tabiiyki mana shu mahalliy hokimiyat vakillarini deymizmi, mana shu tizimda faoliyat olib borayotgan mutasaddi tashkilot rahbarlariga bu ko'p ham yoqmayapti, chunki ularni o'zi holiga qo'yib qo'ymayapti. Ularga savollar tinmay berilyapti, so'rovlar qo'yilmoqda. Shuning uchun sizga ham bosim bo'lyapti deb o'ylaysizmi? Mana o'sha shahar miqyosida, Chirchiq shahar miqyosida ko'targan muammolarim ko'p. Undan tashqari fuqarolarning murojaati bilan har bir ko'p rahbarlarga uchrashganman, muammolarni ko'tarish. Avvalambor o'zimiz ichimizda hal qilishga harakat qilganman har doim. Hal bo'lmasa, deputatlar bir bilasiz, unchalik nima deydi, jonlanib, bunaqa bir deputatdan sal hayiqish degan narsa, deputatlar maqomi to'g'risidagi qonunlar to'liq ishlamasligi bugungi kunda sir emas. Mana endi hozir mana boshlanyapti bu narsa. Chirchiq shahrida ham men deputat bo'lib saylanganimda deputatlarning hech qanaqa bir hurmati yo'q edi. Deputat deb so'rov chiqarsangiz javob bermaydi. Yo'kida bir rahbarlar deputat bo'lsang nima qilay degan narsa bilan nazar bilan qarardi. Bachinarli holat edi aslida. Endi o'sha meni ko'targan masalalarim, masalan, o'tgan yili 2020-yilda 50 ta deputat deb so'rov chiqarganman, 26 tasini javob kelmagan. 26 tasini. O'shani men ijtimoiy tarmoqlarga qo'yganman. Qaysi rahbarlar javob bermaganini ham qo'yganman. Uning ichida prokuratura ham bor, uning ichida ichki ishlar boshlig'i ham bor, uning ichida soliq inspektori, soliq bo'yicha rahbari bor. Hamma rahbarlar ism familiyasi bilan qo'yib, ijtimoiy tarmoqqa chiqarganman. Ya'ni deputatlik so'roviga befarq bo'lmasin. Bundan tashqari Milliy tiklanish Respublika gazetasida chiqib, u butun O'zbekiston ko'rgan meni qilgan ishimni. Bu tabiiy holat yoqmagan rahbariyatga. Ikkinchi masala Chirchiq shahar bo'yicha 5 ta yotoqxona bor, umumiy yotoqxona, ya'ni uy yo'q, bir muhtoj oilalar yashaydigan. Juda ham achinarli ahvolda. 2020-yil sentyabr oyida sessiyaga kiritib, u masalani ham sessiyada deputatlar tasdiqlagan, chunki ahvoli juda ham og'ir edi. Sessiya uchun ishlangan rolik bor edi. Ichki hayot qanaqaligi, oshxona, umuman toilet, dush, umuman inson yashaydigan darajadagi joy emas. Keyin uni sessiyada qo'yib berdik, hamma deputatlar tasdiqladi, mahalliy kengashda tasdiqlangandan keyin mahalliy byudjetdan pul ajratiladigan bo'ldi, hokim va'da berdilar. Pul ajrataman deb. Sessiya qarori sentyabr oyida chiqdi.
7 oy kutdim. Hech qanaqa natija bo'lgani yo'q. Bu yerda men o'zim saylangan hududimda 2 ta yotoqxona bor. Bu yerda saylovchilarim menga har doim mendan so'raydi, nima bo'ldi, nimaga unaqa bo'ldi. Rezultat bo'lmagandan keyin men uni ijtimoiy tarmoq 7 oy ichida men hokimga bir necha bor uchrashdim. Keyin nima bo'ldi? Mendan saylovchilarim so'rayapti, nima bo'ldi? Bironta bir natija bo'lgani yo'q. 0 minimumaydi. Undan keyin men ijtimoiy tarmoq qilib qo'ydim. Deputatni o'z saylovchilari oldida obro'sizlantirishga hech kimning haqqi yo'q deb. O'sha hokim va'da qilgan pullar boshqasi hammasini qo'yib Facebook ijtimoiy tarmog'ida, Telegram tarmog'ida qo'ydim. O'shani video ishlangan videorolikka ham qo'yib yubordim. 7 oy o'tgandan keyin. Keyin blogerlar ham kelib, blogerlar ham chiqardi. Hozir qurilishlar boshlangan mana yaqinda. Bu ham yoqmaydi, yoqmadi bularga. Undan tashqari Farruh Rustamov shifokor uydagilar murojaat qilgan, uni ham nima deydi? Olamdan o'tgan, koronavirusga qarshi kurashishda kasallikni yuqtirib olamdan o'tib ketdi. Prezidentimiz 46 yillik qaror bo'yicha 250 million pul berish kerak. Farruh Rustamov hech qayerda shu ko'rsatgan jasoratini hech qayerda ko'rsatmadi. Na ommaviy axborotda, na televideniyada, na bironta joyda. 0 minimumani bo'ldi shifokorimizga nisbatan. O'shani ham men ko'tarib chiqdim. 250 million pulni olishga Sog'liq saqlash vazirligi so'rov, hamma qatki bo'lsa necha joyga bordik, 250 million pulni olishdi. Undan tashqari jasorat medali ham berildi. Bu yerda ham qancha menga to'xta, qima, aralashmasan, tushunmayapsan, bu yerda boshqa. Men endi nima bo'lganda ham qonun sovrinligini ta'minlash maqsad. Unda u holatda ham mana oldi, pulni xursand bo'lishdi-yu, lekin bu yerda menga nisbatan bari negativ ko'zlar, negativ nazarda qolishdi. Lekin o'sha holatda ham ijtimoiy tarmoqqa chiqarishdan oldin mutasaddi rahbarlarga hammasiga uchrashaman, boraman, masalan, yechimini topishga harakat qilaman, bo'lmagandan keyin undan keyin ijtimoiy tarmoqqa chiqaraman. Siz mana shu ijtimoiy tarmoqlarda faolsiz, chunki bilamizki, xalq saylagan vakillarni bevosita xalq qo'llab-quvvatlaydi va xalq kuzatadi ularni. Demak, mana shu qilayotgan ishlaringiz yoqmagan. Prokuratura deymiz bu hokimiyat va kimga bo'lishidan qat'iy nazar sizni olib borayotgan mana shu talabchanligingiz yoqmagan va sizga qarshi nimadirlar, ya'ni dalillar yo qarshi bir komprlar yig'ishga harakat qilishgan. To'g'ri. Bunga asos nima bo'ldi deb o'ylaysiz? Aynan nimani ushlab sizni uyingizda tintuv o'tkazishga urinishdi? Ya'ni qaysi oilaviy mojaro deb eshitildi yo bir boshqacha talqin qilishdi? Ba'zi ijtimoiy tarmoqlarda aytishdiki, Jahongir To'laganov kimdir bolasini o'g'irlab ketdi degan gap so'zlar ham bo'ldi. Shunga oydinlik kiritib o'tsak, aniq o'zi voqea qanday bo'lgandi? Voqea meni qo'limda hozir 2015-yil bola tarbiyalanib kelyapti 2 yildan beri. U meni qaynisinim, ayolimning singlisining o'g'li. O'sha u bolaning ota-onasi avtoavariyaga uchrab olamdan o'tib ketishdi. Endi 2 yildan beri u bola meni qo'limda tarbiyalanib kelyapti. Ota-onasidan ayrilganda u bolani kechalar bilan qiynalib yig'lab chiqqanda ayolim kelamiz qarab chiqqanmiz. Hozirgi kunda u bola bizani uyda tarbiyalanib, bizani mana ada ayolimni ona deb yuribdi. Uni ya'ni mani ayolimning onasi qaynanam buvisi bo'ladi u ham. Endi o'sha mani bojamni ota-onasi ham sudga bergan, biz ham sudga berganmiz farzandlikka olish bo'yicha. Chirchiq shahar tumanlar sudiga u narigi tarafga chiqarib berdi. Bojamni ota-onasiga. Ya'ni buvisi bilan bobosida qolish bo'yicha chiqarib berdi. Undan keyin biz Toshkent viloyat sudiga berdik. Undan keyin Oliy sudni birinchi instansiyasiga berdik. Hozir ikkinchi instansiyasiga berganmiz. Keyin endi hozir mana ijro to'xtatilsin degan Oliy sud qarori chiqqan 23 aprelda. 29 aprelda Chirchiq shahar prokuraturasi meni chaqirib, meni tergov qildi. O'zi unga ham haqqlari yo'q, mayli bordim. Tergov paytida menga har xil savollar berdi, boshqa berdi. Men hammasiga tushuntirib, qonuniy tartibda tushuntirdim. Oxiri balkim bolani o'ldirgandirsan, bolani organlarini sotib olgandirsan dedi. Keyin men u prokuratura xodimiga aytdimki, balkim sizdan ertadan beri to'rttasidan pora olgandirsiz. Mening ham gumonlarim ko'p dedim. Lekin qo'limda asos bo'lmagandan keyin men u gumonlarni qonunga tushirib ishlata olmayman dedim. Sizda asos bormi? Bir tarafta shifokor murojaat qildimi? Bolani organini sotishda yordam bering dedi To'laganov Jahongir. Yoki de tarafta aytdimi bolani o'ldirdi, yo tazyiq tushab turibdi degan qani ko'rsatma bormi sizda dedi. Gumon bilan ish qilib bo'lmaydi dedi. Undan keyin shu bilan netdan chiqib ketdim. O'sha 3-chi may kuni ichki ishlar xodimlari uyimga kelib, uyim eshigini buzamman, men uyda emas edim Toshkent dedi. Eshigini ochib, 3 ta voyaga yetmagan bolam bor, ayolim bilan bosim qilib eshigini ochib kiraman, bu bizga tintuv o'tkazishimiz kerak, prokuror sanksiyasi bor. Men hayron qoldim. Keyin menga telefon qildi ayolim. Men yetib keldim, yetib kelgunimcha ular ketib qolgan ekan o'zi. Keyin telefon qilsam ichki ishlarga chaqirdi o'zi meni. Ichki ishlarga bordim, ichki ishlarga borib suhbat qildik etdi u bilan.
na menga prokuror stansiyasini ko'rsatishdi. Na ularni qilgan dalolatnomasini ko'rdim. Hech nimani ko'rsatmadi menga. U bormi yo'qmi, u paytda bormidi degan savol uyg'onadi. Bo'lsa ko'rsatadi. Balkim hozir qilib qo'yishgandir, endi men xabarim yo'q. O'sha paytda men borib so'raganimda yo'q edi asoslarini. Ichki ishlar o'zlarini ichki chiqargan qarori, buyrug'ini ko'rsatdi. Lekin ichki ishlar boshlig'ini qo'li yo'q, imzosi yo'q. O'sha yerda men tanishdimki, etta aytdiki, To'lagan Jahongir uyida mashhur manzilda tintuv ishlari olib borilsin. Bola o'sha Bozorqul Bilolovdan topilgan taqdirda ikkinchi tarafga olib berilsin. Qanaqasiga sud qarorini ijrosi to'xtagan-ku. O'yo oliy sud qarorini tuman yo shahar prokurori bir mensimaydimi, bir tinga olmaydimi? Bu birinchisi. Ikkinchisi, bolaga deydi, taalluqli bo'lgan qanaqadir noqonuniy hujjatlar topilsa, ya'ni mani uyimdan rasmiylashtirilsin, prokuraturaga berilsin. Qanaqa hujjat? Men tushunmayman. Avvalambor bular prokuror sanksiya berishi, ichki ishlarga mani uyimda tintuv o'tkazishi u noto'g'ri. Qonuniy tartibda o'zi prokuratura prokurori Chirchiq shahar kengashiga xat chiqarish kerak. Biz boladan shunaqa shubhalanamiz, shunaqa bir balkim bola ta'ziq ostidadir. Shuni ko'rib ma'lumotni bizga berishinglarni so'rayman deb. Va kengashning maxsus komissiyasi buni o'rganib chiqishi lozim. Reglament odob axloq doimiy komissiyasi meni chaqiradi, men bolani olib boraman, suhbat o'tkazadi, video, rasm nima kerak bo'lsa, bizni prokuraturaga taqdim qilishi mumkin edi shu doimiy komissiya xulosasi qarori bilan. Lekin bular bu yo'lni tanlamay, qonuniy yo'l. Noqonuniy bunaqa yo'l bilan mani uyimga kirib bosirmoq. Endi tabiiy holat men bu yerda o'ylayapmanki, mani uyimga kirib qanaqadir hujjat, bir nima tashab turib, menga jinoiy ish ochib, men deputatlikdan olib tashlashmoqchi. Olib tashlasham u yoqda tursin. Balkim jinoiy javobgarlikka ham tortish maqsadlari ham bo'lgan degan gumonim bor. Chunki bu yerda ko'rinib turibdi-da yaqqol. Oliy sud qarori bo'lsa ham ijro ketyapti. Men bu yerda doimiy komissiyaga chiqarish bularda qonuniy tartib yo'li bor. Uni qilmasdan turib, sanksiya beryapti prokuratura ichki ishlarga. Anjonda ham xuddi shunday holat bo'ldi, xabaringiz bor? Xabarim bor. Nima shu mana shu deputatlarning faollashgani, jonlangani sabab bo'lyapti deb o'ylaysizmi? Deputatlarga ko'proq mana shu bosim bo'layotgani yoki oldin ham bunaqangi jarayonlar bo'lgan, lekin ijtimoiy tarmoqlar bunchalik faol va so'z erkinligi bunchalik ochiq, shaffof bo'lmaganligi uchun biz eshitmay qolganmizmi? Oldin ham bunaqa narsalar bo'lgan, xohlaganini olib tashlashgan deputatlikdan. Daxlsizligini xohlagan paytda hokim bitta etsa yechib tashlaverishgan. Deputatlar tasdiqlab beravergan sessiyalarda. Mana hozir Andijonni misol qilib keltirsak bo'ladi. Andijonda ham 20 ta deputat misol uchun qo'rqanidan hozir qo'lini ko'tarib, uni daxlsizlikni yechib berishibdi. Misol, o'sha shahar deputatini. Shunaqa qo'rqadigan deputatlarimiz hozir lekin ko'proqda. Masalan, qo'rqmasdan o'zining fikrini bildiradigan bo'lsa. Hozir bizda o'sha nima deydi, ijro hokimiyatida, o'sha prokuratura yetkishlarida bir narsa bor-da, bu juda ham yomon narsa. O'sha bir o'zining fikrini, o'zini haqqini, qonunni talab qilayotgan deputat bo'ladimi, xodimi bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, bir pasda uni orqasidan aybini qidirib ishdan olib tashlash choralarini ko'rishadi. Aynan o'sha qonunni ishlatish yo'lini o'ylab topmaydi. Aynan o'sha muammoni yechimini o'ylab topishmaydi. Qandoq bu muammoni yechsak bo'ladi deb turib o'ylamaydi. Aynan yo'q, o'sha kim ko'targan bo'lsa, o'sha mavzuni o'shani yo'qotish kerak. Bu qanaqa qilib biz rivojlanamiz unaqada? Qanaqa qilib deputatlar, mana deputatlarning o'z obro'si yo'q xalq qoldi. Sabab nima? Nimaga deputat ishlamaydi? Misolda, aslida mana shu O'zbekiston Respublikasi deputatlar to'g'risidagi qonunda mana shu deputatlarning huquq va manfaatlari ko'rsatib o'tilgan. Va u yerda yaxshigina ularga shart-sharoit yaratilganligi va ularning vakolatlari kerak bo'lsa yetarli darajada ekanligi belgilab o'tilgan. Lekin bugungi kunda, bugungi mustaqil O'zbekistonda deputatlar mana shu vakolatlardan to'laqonli foydalana olishyaptimi? Ming afsus, deputatlar maqomi to'g'risidagi qonunlarimiz ishlamayapti. Endi hozir mana ozgina ishlash boshladi demasak, masalan, daxlsizlik masalasida juda foizi kam. Deputatlar maqomi to'g'risidagi qonunlarimiz juda ham ishlamaydi. Mana yaqinda masalan 3 ta tashkilot rahbariga chirchiq shahar deputat so'rov chiqarganman. Masalan, bu 20 kundan oshib ketdi, deputat so'rovim javob berdi. Vaholanki deputat maqomi to'g'risidagi qonunda aniq qilib ko'rsatilgan 10 kun muddatda javob berish kerak. Bo'lmasa ma'muriy javobgarlik tortiladi. Ammo men ma'muriy sudga beraverganman. Bular deputatlar maqomi to'g'risidagi qonunlarni ijro hokimiyati yo'nalishidagi kerak bo'lsa o'sha tashkilot rahbarlari boshqalari daju qonunlarni bilmaydi. O'rganmagan, tanishmagan, kerak ham emas. Nimaga deydi? Qo'rqmaydi ham. Deputat qanaqa vakolati bor desa, kengash raisi hokim. Mening fikrim kengash raisini hokim umuman olib tashlash kerak. Bu hamma joyda eng deputatlarni qiynaydigan masala. Qiynaydigan masala. Misol uchun sessiya qilishni ham hokimdan so'rashimiz kerak edi, chunki kengash raisi-ku.
Misolda sessiyaga nimalar qo'yilishini ham deyapti. Qo'yilishini kengash raisi-da u. Ya'ni kengash raisi degani deputatlarning boshlig'i degani. Va kengashni qarori ham bevosita kengash raisi imzosi bilan chiqadi. Albatta, u kengash raisi u kim? Hokim. Unda deputatlar nima keragi bor degan savollar tabiiyki tug'ilishi mumkin. Endi biz uni agar alohida qilsak, deputatlarni to'liq shu doimiy komissiyalarni ishlatsak, deputatlar faol bo'lsa, boshqa bo'lsa, ijro hokimiyati kerak bo'lsa, qancha korrupsiyalarni oldini olishimiz mumkin. Endi shu yerda o'rinli savol tug'iladi. Mana deputatlarni barchamiz yaxshi bilamizki, xalq sayladi. O'z O'zbekistonda xalq saylovchi vakillardan biri deputatlar va prezident. Endi, demak, bugungi kunda xalq ishonib saylab ovoz bergan insonlarga bugun tajovuz bo'ladigan bo'lsa, ertaga prezidentga ham tajovuz bo'lishi mumkin ekanda. Albatta, bu prezidentimizning bugungi kunda olib borayotgan siyosatlariga, ochiq siyosatlariga bu tajovuz. Tajovuz bu. Bu nima deydi? Nimaga qo'rqmaydi? Mana yaqinda ijtimoiy tarmoqda ham men bu fikrim bilan, nimaga bu prokuratura, hokimiyat, hokim nimaga qo'rqmaydi prezident olib borayotgan siyosatidan? Bizani masalan shaxsan meni davlatni siyosatiga qarshi siyosatim yo'q. Mahalliy kengash deputatlari, tuman, shahar va viloyat kengash deputatlari oylik olishmaydi va ular xalq uchun xolis xizmat qilishadi. To'g'ri. Va buni xalqimiz to'g'ri tushunishlari va o'zlari saylagan deputatlarni oxirgi daqiqagacha qo'llab-quvvatlashlari lozim deb o'ylayman. Chunki mana agar bugun tajovuz bo'lsa, ertaga tajovuz bo'lsa, mana shu deputatlarning hurmati bo'lmas ekan va saylovchilarning ham o'z saylovchisiga nisbatan hurmati bo'lmaydi va uni ertaga ovoz berishga bir nima desak bo'ladi, talpinish ham bo'lmaydi-da. Shuning uchun nima bo'lgan taqdirda ham O'zbekiston Respublikasida qonun ustuvorligi ta'minlanishi lozim va xalq saylagan xalqning vakillari doim hurmatda va ularning so'zi albatta kerakli joyda qonun doirasi amal qilishi lozim deb o'ylaymiz. To'g'ri. Endi mahalliy kengash deputatlari oylik olmasligi, men o'zi masalan tadbirkorman, men rozi bo'lib oylik olmasligimni bilib nomzodimni qo'yib deputat bo'lganman. Endi men bu yerda o'ylaymanki, agar shu qonunga o'zgartirish kiritilib, mahalliy kengashlar oylik olib, mana Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatiga o'xshab, o'sha mahalliy kengash 30 ta deputati bo'lsa, 30 tasiga oylik berib, agar bu mexanizmni ishlatsak, mana hozir trillion pullar korrupsiya yo'li bilan yo'q bo'lib ketyapti. Masalan, 3 million oylik bersa 90 million bo'ladi bir oyda. Lekin katta-katta korrupsiyalarni oldini olishimiz mumkin bu bilan. Agar deputatlarni to'liq mexanizm ishga tushsa, oylik berilsa, masalan, deputat o'zini bola-chaqasini boqish uchun baribir hamma ham tadbirkor emas. Kimdir oylikka qattadir ishlaydi. O'zini vaqtini, o'zini pulini, o'zini yonidan yurishi, yaqqa borishi, buyoqqa borishi hammasi baribir moddiy pulga taqaladi-da, resursga taqaladi. O'shaning uchun men o'ylayman, bu o'zgartirish kiritishimiz kerak. Mana oxirgi paytlarda mana shu mahalliy kengash deputatlariga yangi qo'shimchalar kiritildi va ularda kotibiyatlar tashkil etildi. Kotibiyatlarga shtat va ularga oylik maosh to'lanadigan bo'ldi. Adashmasam 3 tadan kotibiyatda qoldim, 3 ta mudir va yordamchilari. Endi mana shu mexanizmni to'liqroq ishga tushirib, siz aytib o'tganingizdek, mana shu har birtasiga oylik maosh to'lanib va ularni vakolatlari to'laqonlik amal qilsa va har bir mana shu sektor rahbarlari har o'zini vaqti kelganda mana shu hisobotlarni berib, qilayotgan ishlarni deputatlarga hisobini berib amalga oshirishsa va deputatlar ham bu ana shu hisobotdan so'ng ularni talabini va nazoratini qila olsa, o'ylaymizki, siz aytib o'tgandek, korrupsiyaga bir boshqacha yo'l bilan barham bergan bo'lardik. Chunki korrupsiyaga qarshi kurash agentligi deymiz, korrupsiyaga qarshi kurash prokuraturada bo'limlari bor, boshqa, lekin hozirgi kunda mana qancha maosh ajratilgan bo'lsa, boshqa bo'layotgan bo'lsa ham, mana effekt uz axborot agentligida bir maqola e'lon qilindi. Beshikdan qabristongacha korrupsiyami yoxud millionlab olayotgan zamlar. Buni mana shu maqolani o'qib chiqqan odam aytishi mumkinki, tahlil qilindi, mana shu 1 yil davomida biz bilganimiz va ommaviy axborot vositalarida yoritilgani juda katta miqdordagi pullar korrupsiya holati bilan o'zlashtirganligi aniqlangan. Va bu biz bilganimiz va bilmaganimiz qancha. Demakki, bu deputatlar bo'lsa qanday qilib korrupsiya kamayishi mumkin degan savolga javob bittaki, u yerda bir kishi bo'lmaydi. Manfaatdor shaxs bir kishi emas, bu 30 yoki undan-da ko'proq shaxslar bo'lgani uchun ham aytadiku, ko'p kishilik bo'lgandan keyin bir-biridan sir yashirib bo'lmaydi, ochiq bo'ladi, shaffof bo'ladi. Ichida kimdir baribir haqiqat uchun kurashadigan bo'ladi.
shuning uchun bir-biridan bekitib hech narsa qila olmaydi va byudjet taqsimotlari hozirgi amaldagi qonunga muvofiq ham byudjet taqsimotlari sessiyaga qo'yilib deputatlar tasdiqlab berishadi. Lekin nazoratini qanchalik deputatlar qila olishyapti buni? Buni nazorati to'g'risini aytsam, ochiq aytadigan bo'lsak, nazorati baribir deputatlarning qo'lida emas. To'g'ri. Ochiq qilib aytadigan bo'lsak, ular yashirin bo'ladi, berishilmaydi. Ko'p narsani chiqib axborot beradi, boshqa beradi-yu. Endi har bitta pulini nazorat qilish uchun sessiyada har bir yo'nalishda savol-javob qiladigan bo'lsangiz, kullab sessiya qilish kerak. Misol uchun. Va siz aytib o'tgandek, hammasi oylik olib o'tiradigan bo'lsa, kullab qilish mumkin. Ha, shu. Kullab o'tirib, o'sha faoliyatni yurgizish uchun o'zini qaysidir egallab turgan mansabidan ozod qilib, aynan deputatlik faoliyati bilan shug'ullanib, ertalabdan kechgacha ishlasa, bu narsalarni to'liq nazoratga olsa bo'ladi. Jahongirga maroqli suhbat uchun rahmat. Mana shu suhbatimiz yakunida bir narsani aytib o'tishimiz joizki, umr juda qisqa. Nima bo'lgan taqdirda ham odamiylikni yo'qotmaslik o'ta muhim va zarur omillardan biridir. O'zbekiston Respublikasida sizga qaysidir mansab nasib etdimi? Mana shu mansab vakolatingizni suiiste'mol qilmagan holda qabristonga yetib olish bu albatta baxt. Bunday baxtga erishish har kimga ham nasib qilmaydi. O'ylaymizki, qonun ustuvor davlatda yashayapmiz va qonun ustuvorligi ta'minlanadi degan umiddamiz. Oxirgi fikrlaringiz? Oxirgi fikrim men shu shunday iltimos qilardimki, deputatlar bu endi hozir yangi tashabbuskor deputatlar deylik, hammasi emas. Tashabbuskor deputatlarning maqsadi o'sha deputatlar maqomi to'g'risida qonunni ishlash, o'sha o'zi saylangan hududda, saylangan shahar tumanda yana ham bir qonunlar ishlab, xalq manfaatlarini o'ylab o'zini faoliyatini yuritib boradi. Bu mutasaddi rahbarlarga bir iltimos qilardim, ham talab deputat sifatida. Deputatlar o'sha deputatlar bilan hamkorlikda ishlash kerak. Agar uning ham maqsadi qonunni ta'minlash, xalq manfaatlarini o'ylash bo'lsa, u deputatga qarshi chiqayotgan rahbarlarni men shunaqa deya olmaymanki, bu demak u xalq manfaatlarini o'ylamaydi. O'sha deputatga deputatga ta'zik qiladigan, deputatga bir nima deydi, tuhmat qiladigan shunaqa rahbarlarni maqsadi znach to'g'ri emas. To'g'ri bo'lsa, hamkorlikda ishlar. Mana ko'p bora kuzatganmiz, mana shu hokimiyat, soliq, prokuratura va ichki ishlar doim hamkorlikda va bir-birlarini oqlab borishadi, ko'p guvoh bo'lganmiz. Endi bir narsani bir fuqaro sifatida iltimos qilgan bo'lardimki, mana shu bizni kuzatayotgan jamiki O'zbekistondagi deputatlardan birdan bir iltimosimiz shuki, bugun birlashadigan va mana shu hamkasblaringizni himoya qiladigan kun keldi. Agarda deputatlar hammasi birlashsa, ular haq-huquqini doimiy talab qilib borsa va bitta qaysi O'zbekistonning qaysi chekkasi bo'lishidan qat'iy nazar bir deputatga tajovuz bo'lganda, butun O'zbekiston deputatlari bosh ko'tarib uning haq-huquqlari uchun talab qilishsa, bugun o'zgarishga ilk qadamlarni tashlagan bo'ladi. To'g'ri. Yana bir narsa aytmoqchi edim. Tirish shahar hokimi to'g'risida mana shaxsiy adovatim yo'q hech qanaqa. Men qachon borgan bo'lsam shaxsiy manfaatim yo'lida hech nima so'rab bormaganman. Fuqaro murojaatiga asosan borganman. Bu Chirchiq shahar hokimini bizadan olib tashlash kerak. Sababi bu inson bizada hokimlik qila olmaydi. Bu insonni hokimlikka saviyasi yetmaydi deb hisoblayman. Men o'zimning shaxsiy fikrimni aytaman. Yana ertaga buni ham ustimdan yozib sudlarga berib yuborishmasin. Men shaxsiy fikrim, o'sha 1 yil 5 oy bo'lgan bo'lsa deb hokim bo'lganligi. Prezidentimiz keldilar yaqinda 3 oy bo'ldi kelib ketganlariga. Lekin 3 oy ichida qancha ishlar amalga oshirildi? 1 yil 3 oyda nimaga hech nima qilinmadi? Masalan, men deputat sifatida beradigan savollarim, bu savollaringa javob ola olmayman, chunki bermaydi. Bunga ular endi vallomatro biz oddiy deputat. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida har bir inson so'z erkinligi va fikrlash huquqiga egaligi va hozir aytib o'tganlardek Jahongir aka o'z shaxsiy fikrlarini fuqarolik nuqtai nazaridan o'zlarining shaxsiy fikrlarini bildirdilar va buni to'g'ri ma'noda qabul qilasiz degan umiddamiz. Xayr, salomat bo'ling.